O'tiravering qarsillab. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Charchab qolmaysizlarmi? Charchab qolib aka. Yo'q. Assalomu alaykum hammaga, qanaqasizlar, charchayapsizlarmi? Boshlanmadi yo'q hali onasi narsa. Hali boshlanmasdan shuncha narsa bo'ptimi? Charchab qolishmayapti xullas. Charchamanglar xullas. Mana shunaqa kayfiyatni baland qilaveringlar. Hali boshlanmasdan shuncha narsa bo'pti. Xudo xohlasa ko'rib boramiz. Nomini qayerdan paydo bo'ldi? Bizda shunaqa narsa keldiki. Kim bilan? Loyiha boshladik, inshaalloh. Ko'raveramiz nima uchun, vazifasi nima xullas. Instagram, YouTube'dagi har xil videolarni ko'rib, muhokama qilib, o'zimizni reaksiyamizni bildiramiz. Qayerda xato ketyapti, qayerda nimani yana to'g'irlash kerak, shu narsani kommentariyaga yozib ketsanglar, biz xudo xohlasa maksimal darajada shu narsani to'g'irlaymiz, harakat qilamiz, hammasini bartaraf qilishga. Hozirdagi bor texnikamizdan foydalanyapmiz. Endi maksimal darajada xudo xohlasa nima kerak bo'lsa hamma narsamiz bor. Faqat o'sha narsalardan foydalanyapmiz. Agar videolarda qanaqadir xatoliklar bo'lsa yoki kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada o'zingizlarning fikringizni bildirib ketsanglar, biz to'g'ri qabul qilamiz. U xo negativ fikr bo'lsin, xo yaxshi fikrlar bo'lsin, hammasini to'g'ri qabul qilamiz. Ko'raveramiz loyihani, xudo xohlasa sizlarni maksimal kayfiyatinglarni ko'tarish uchun yaratilgan loyiha bo'ladi. Inshaalloh hali to'plida yuraylik, hamma bizani uni ko'rib, voy ko'raveramiz bo'lsin. Bu ko'raveramiz loyihasi bitta Instagram yoki qanaqadir videolarni ko'rib cheklanib qolmaymiz. Ya'ni bu juda ham katta masshtabli loyiha qilganmiz. Hammasi planli, hammasi ketma-ketligiga xudo xohlasa ketadi. Bugun mana 21.12.2025 birinchi videomizni oldik. Xudo xohlasa 10 kun, 15 kun tayyorlandik bu narsani olish uchun. Birinchi video oldik, inshaalloh bitta ko'rib baho berasizlar o'zingizlar. Necha minut bo'ldi aka? Iliq fikringizni bildirasizlar. 2 minut bo'ldi. Mana shu video bilan tugatib qo'yamiz birinchi videoni endi. Ikkinchi videoni orasiga shart emas, bo'ldi. Gapiring. Gapiring. Charchamang. Like bosib oling. Charchamang. Birodarlar, like bosib oling. Salomat bo'linglar. Boshladik. Anoshkaga ehson qilganlar bugun. Do'stim, nima? Kamov Raisboy yozgan. Voy onasini. Bu o'ldirib qo'yaymi? 5000 to'rtiga ketyapti. Sen 50 ming deysan. Men surib yuboryapti. Zo'r kino lekin. Dodi, nima? Sharhlab o'taman. Ama Abduhammi? Короче, mana shu bola, o'rtadagi bola bu короче, Anoshkaga 100 millionmi tashlab beribdi. 100 million? 100 million tashlab, короче, PR qilishdi, reklama olgan Anoshka. PR qilishgan, shunaqa tashlab berishgan deydi. Ishonasizmi? O'sha bolani endi qilyapti. Rais bor 10 million beribdi. Xullas, yeb yuribsizlar, to'g'rimi? Onasini yebsan. Oldindan bildim bo'ldi. Yedirar hozir bor-ku. O'zi. Vai, não, ó, meu mal sem resenha, sem resenha. Liga sem Nelore é ok. O'ziga yediradi aka. Novilha, Nelora, gorda, diferenciada. Tarjima qiling. Bu go'sht juda ham zo'r ekan, mazali ekan, yumshoq pishgan ekan. O cheiro é bom. É, quer carne? Tá aprovado. Hidi zo'rmi? Hidi o'tdi go'zallar. Tá. Diga assim, tá aprovado. Tá aprovado. Zo'r ekan. Assim, ó. É pra você dever, pronto, dever. É, assim. Gap bo'lishi mumkin. 呀。 Voy, Ko'rganman ekan, aka. Voy. Voy! Chichqoq ekan u mana. Voy. Voy! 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 Kimdir og'zini ochtirmadi. Aqara, uch karra qarang. Astag'firullah, Uch karra qarang. Aqara qarang, ketdi. O'zi ham. 1 2 3 ketdi aqara. Hamma bajaradi ketdi. Hamma yog'i dabdala bo'lib ketdi. Voy bila. Astag'firullah. Reelslaringiz kirlashib ketgan. Nimadir netoda yozib qo'ydi. Всех выпускных. Медлячок, чтобы ты заплакала, и пусть звучат не все одинаково. O'g'il bola qalamdi. Ya, stop, to'xtadi. Boshqa maktabga o'tib ketgan, to'g'ri tushundingmi aka? O'rniga boshqa qiz kelgan, boshqa maktabga o'tib ketgan. Bitta qiz bola, bitta qiz bola, o'g'il bola. Медлячок, чтобы ты заплакала, и пусть звучат не все Boshqa maktabga o'tib ketgan odamlar. одинаково. Va yaxshi, yaxshi. Tailandga borish kerak. Indiyami bu? Ishqilib ko'ryapman. Ha? Qo'lini yuvgan bo'lsa nimani izlash qil. Hindistondan nonvoy olib keldik. Yozib qo'ydi. Voy, non yeb o'tirgan ekanman. Bu onasini yesin. Bajaradi. Qo'lini yuvgan bo'lsa nima yoki? Hech biri nima edi bu? Eng qizig'i bor, qarab turishini qarang. Yo'q, har doim eshitmaysiz mani. Hozir kelib olganidek ovqat qilib yotibdilar. Men oyimni tug'ilgan kuniga kech qolyapman. Opangizga nima eshitmayman, hech qachon eshitmagansiz so'zni. Nima qilasiz mani eshitib? Voy. Opajon, ukamga yomonlang. Yo'q, tug'ilgan kunga. Opajon, noto'g'ri tushundingiz. Ha? Ha. Nima deyatdingiz? Yo'q, tug'ilgan kunga ruxsat so'rab dada. Opajon, tug'ilgan kunga ruxsat so'rayotgandim. Suv ilon o'chir o'zingni birov eshitmasin o'chir. All around the ransom. Nima? Opasini yomonlayaptimi? Menga qara, onamni oldida yaxshi gapirarkansan-da. Ketimdan chiqib olib, mana shu yerga chiqib. Opajon, noto'g'ri tushundingiz. Odam bo'lasanmi yo'qmi? Kunga so'ramoqchi edim. O'chir. Noto'g'ri tushundingiz. O'chir o'zingni. Bo'g'izmoqchi. Kimsan meni yomonlaydigan? Yo'q, men tug'ilgan kunga. Ha, kimsan meni yomonlaydigan? Ha? Kechiring, boshqa qaytarmaydi. Suv ilon. Suv ilon. Onamni oldiga kirib olib. Kameraga qarab qo'ydi. Musijib o'tirasan. Kameraga qarab qo'ydi bechora. Ha? Menga qara. O'chir. Eshigiga qarab. Kameraga boya qarab qo'ydi. Uyalaysan. Sezmasdi. Oyog'imga tiz cho'kasan. Xo'p. Kerak bo'lsa xizmatimni qilib oyog'imni o'pasan, tushundingmi? Bo'lmasam seni ukam bilan yashatmayman. Onamga yomonlab ko'rchi. Seni xiyonatda ayblayman, tushundingmi? Boshqasi bilan yurayapti deb ukamga aytib seni tepib haydadim. Trek. Mayli, o'tkazamiz. Hozir ko'fidan. Kapuchino. Voy. Voy. O'zi ham kulyapti. Мороженое ichi qotgani yo'q. Мороженое qotgani emas, мороженое ichi qotgani. Uni aka ishtaha bo'g'adi. Voy, мороженое. Yo, bu специально qilingan shunaqa. Специально. Ishtahani ham bo'g'adi, bu bola. Ko'chada kuchuklar qishladi. You know that, baby, Voy billa. Man uni ko'rdingmi? Voy onasini. You know that, baby, O'xshaydi lekin bor. Kommentariyada yomon xolos. Mana Mazga Ya, bor. Qo'yilgan. Точно bormi? Ha, kiring. Qo'ying videoni. Ana, o'zi bor. Suv ichib olaylik. Bo'lmayapti. Kolani 5 litrligini ochdik. Kattaligini qarang deydi. To'ka olmang, bo'pti. Bundoq. Ha, yo, to'ka olmang, bo'pti. Ha, qaltiramang. Ana reklama ketadi. Bu yerda sizning reklamangiz bo'lishi mumkin edi. Ko'ralik ketyapti. Yigitimning onasi. Agar o'g'limdan tinch bo'lsa, nima? Oppoq jempir sovg'a qilaman. Qizimga ber. Men oyoqqa turgunimcha hali bor. Ey, oyoqqa turgunimcha Sen hech qachon unutmayman. Yo'q, stop, chiqing. Sizga ham xuddi shunaqa savol berilsa, okey? Menga ham bo'ladi. Jentrani boradi. Sexy on the cover. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Ana ko'rdinglarmi, shunaqa odamlar ham bor hayotda. Kim o'sirdi? Fu. Voy! Yag'ir yuguribdi bor, yag'ir. Becharalar. Voy. Voqea, uylar bilan qayda olgan. Voy billa. Voy, yomon bo'ldi, voy. Voy, o'tirgan ekanlar-da, birodarlar, xayolsira. Voy, onasini emsa. Hojatxonada ko'p o'tirish oqibati. Ko'chiga boradi. Voy, onasini emsa. 2 marta tushdi o'zi. Bu qayerga tushgan? Surib qoldi. Ba. Birodarlar, kamera. Ba. Surib qoldi. Surib qoldi lekin bor. Ha, surib yubordi. So'kishini. Voy voy. Tusholmayman. Voy voy. Ha, qara, eshitib turing. Qarab turing, qarab turing. Tushomay qolaman deydi. Bolani dardini ko'rdinglar. Bola demami? Jonli efirda, nima? Jonli efirdagi kulgili holatlar 7-qism. Jonli efirdagi kulgili holatlar 7-qism. O'qiganingizni o'qib Nima berdi. bu aytdim, bitta narsa bo'lib qoldi-yu. Moshin o'ssa qaytsa, loy chachiratadi, suv chachiratadi. Mana Nima deyapti? Ko'chamiz loy deyapti, xola. Ammo ta'mirlab ko'cha. Ta'mirtalab ko'cha. Here I come. Oh, here I come. Oh. Ta'mir talab ekan, ta'mirlab ko'cha degan. Ona tilidan Baqirmang, eshityapman. Sizni Zo'r TV telekanalidan boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Rahmat. Ismim Muzafarbek, sizni ismingiz? Rahmat. Ismingiz? Rahmat ismim. Sizga bitta ish bor. Menga bitta yaxshi kelin topish kerak. O'zimga er yo'q, sizga xotin qaytdi. Yopishtirdilar hali. Pijasidan suv qoldi. Voo! Bu manimcha psix bu manimcha, jinni bu. Ну, не, я понимаю. Ну, полицию вообще вызывали. Максим, закрой окно. Добрый, спасибо. Voy turmagan. Yo'q, uryapti hali o'ylagan. Voy, sal anavda tomi joyida emas, 100 talik emasda. 75 talikmi? 72 talikmi? 70 talik bo'lsa ham bo'lmaydi aka. Покажи видео, после которой отцепился все интернет deyapti. Sani tanitgan qaysi videoying deyapti-da. Otib yubordi lekin mana jinni ekan. Bu o'rtog'ing rahbar odam bo'lsa, nima qilyapsan ko'tiga tepib? Rahbar bo'lsa ishxonasida ishlagan rahbar. Yoshlik davrimizda ko'timizga tepib katta bo'lganmiz aytib. Faqat tepib deydi. Lekin qarab tashladi. Voy ona. Yo'talingiz bor. Voy, adushi yo'taldim bor. Odam gaplariga e'tibor berma. O'zingnikini Amkay. Shuni qornim og'ridi. Shunaqa cho'naga chiqib, qo'yib turay, qo'yib. Hey, shoshma. Hozir qornim og'ridi, shunaqa chiqib. Stop. O'zi bu maktab paytida ham shunaqa edi. Men nima qilganda ham sinfdoshlarni bori yaxshida, eski do'stlar mazza qilib o'ynashyapti. Paytda maktab davridagi xonimcha xolani xonimi bo'lsa, ketardi-yu, souslari bilan ketardi-yu. Nice. Ey sinfdoshlar, 60 ta ham, 70 ta ham, hattoki 80 yoshda ham xuddi shunaqa oqibatli bo'laylik. Voy, nima qilyapsan? Voy. Voy! Yomon sonlarga borib. Yomon yedi lekin. Bu onasini. Voy! Иди отсюда. O'zasi qochib qoldi. Иди отсюда, дебил. Ты чё, дебил, нахуй? Ты чё А? Иди отсюда. Xola qotyaptilar. Qanaqa siz otib olsa bo'ladi? Ha? Qanaqa otib olsa bo'ladi? Otib olib bo'lmaydi uni, saqayni ham bo'lmaydi. Allo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi dam oldingizmi? Turdingizmi? Ha, turdim. Ovqatlandingizmi? Ovqatlandim. Endi nima qilmoqchisiz? Ishga ketishim kerak, taksi chaqirganman, kutib turibman. O'sha taksi manmanda tezsiz chiqsangiz ketardik. Voy. Voy, qanaqa Bobur aka, bo'ling tez-tez. Bobur aka deydi. Voy, gap yo'q. Bobur akalarga jo'natib Yaxshi idea qilishibdi. Men o'zimga chopaman bor mana shuni. Men bir yoryaptilar, lekin borib. Bobur akam, chiqmaysanmi? Mana bu pik o'tib ketadi. Pavshini tarqab ketadi. Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugundan boshlab men Voy, boy bola. Sal aniq bola. Fitnesdagi zalga chiqdim. Trenerim Temur aka, bundan buyog'iga shu yerda harakat qilamiz. Assalomu alaykum barchaga. Bugundan boshlab mana fitnesdagi zalimizga kelib shug'ullanadi Bilol. Ko'rayotgan bo'lsanglar, eshitayotgan bo'lsanglar, har xil ijtimoiy tarmoqlarda har xil gap so'zlar bo'lyapti. Mana bugun zalda haqiqatan shug'ullanib, bu yoqga men nazoratim ostida bo'ladi. Shaxsan o'zim shug'ullantiraman. Haqiqiy mujik bo'lib shug'ullanish yo'ldan chiqadi xudo xohlasa. O'rtoqlar, Temur aka nazorati ostida bo'ladi. Temur aka xavotir olmanglar, o'zim nazoratim ostida bo'ladi. Kuchuk gapirildi yana. Biz o'rnida bo'ladi, yana kuchuk gapirildi. Chap-chap oladi. Hammaga zo'r. Yonib ketdi. Hozirgi telefonim astag'firullah, telefonimni olib ketmasin. Dekabrdagi bo'layotgan zaryadkangiz yonib ketdi. Muammo. Yordam qilib yuboringlar, mana shu kartalar ham yozib qoldiraman. Zaryadka emas, anaqa deydi. Kameramiz yonib ketdi. O'ziga kameraga. Yana nima? Good dogs. Good dogs yana nima? Spotlightlar. RGB now light. Mayli, ko'ramiz qani. Ana oyim bilan yashaydigan uyimiz yonib ketdi. Opa meni qo'limdan Voy. Ichidagi biroz. Voy, siqib ekansan lekin. Biroz ekansan. Opa meni Voy. To'xta! Bag'irron qildik. Ko'payibdi. Tushundingmi? Divona rangi qanaqa edi? Divona rangi qanaqa edi? Sen mashinaga o'tir. Men bilan uyga ketasan. Sen mashinani bitirib, keyin uyga borasan. Tushundingmi? Okey. Okey, tepishga istayganlar. Nima bo'lganga? Xo'p. Voy, bilasanmi? Men sen sarusan, men qoraman. Xo'sh, nimaga? Chunki odamlar seni asrab olganlar. Kimdir meni kulgandan to'xtatsin yozib. Voy, billa. Stop it. Get some help. Voy. Voy. Xonalarni shu miyalarim. Nimaga urush deysanmi o'g'lim? Bir paytlar meni ham xuddi shunaqa kuydirib ukam bo'lardi. Taniydi yonimda hozir tirik bo'lganida. Ukam uchun jonimni berardim. O'g'lim, jonimni. O'ttasha, hayvonlar! Q O Voy. Voy. Bo'ldi, ko'chaga qaytamiz. Seryoz yashamiz, ko'chaga qaytamiz. Под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином и в жизни. Qo'chqorali. Hissa. E. Sema. G. E. Gene. O. Taqashib turamizmi? M. What? What the? Endi siqilib ketaman. Tushib ketdi. Siqilishga ham qo'yishmayapti. Amin bo'ldi, bo'lmaydi. Amin. To'rtir. To'g'ri tur. To'g'ri tur. Kulma. To'g'ri tur. Tekst tur. To'g'ri tur. Bugun chatirayotgan o'tiribman, okey. O'tirsam, ro'pi chiqib keladi. Men qarab tursam, "Здравствуйте" deydi. Qo'rqib ketdim borib. Jinbo'ga qo'ta. Nima? VPN ham kerak emas endi. Bale, VPN. Nima? Tushunganlar tushundi o'zi. Mana ular nima? Ha, shunaqa tushunmay qolasiz. Bosinchi. Aldaysan-ku Sardor deydi. Xo'sh. Endi nima qilay? Yechinaymi? Albatta. Albatta. O'zingiz yechintirasizmi? Balki kiyimlarimni yirtib tashlarsiz. Uh, tilingdan sani, tilingdan sani. Dadilroq harakat qilavering. Militsiyaga xabar bermayman. Chunki men sizni sevaman. Sevganim uchun qo'ng'iroq qildim. Sizni sog'inganim uchun ko'rishni istagandim, Sardor aka. Sardor aka deydi. O'p degan o'p! Shanazar! Shanazar! Nega qarab turibsiz? Yoki bo'yningizga osilishimni xohlayapsizmi? Nima uchun telefonimga o'zingni sevgilim deb yozib qo'yding? Aytdim-ku axir, sizni yaxshi ko'raman, Sardor aka. Muammo qarang. Men seni yaxshi ko'ramanmi, yo'qmi? Shu narsani o'ylab ko'rdingmi? Voy muammo. Telefon raqamini o'chirib tashladim. Menga boshqa qo'ng'iroq qilma. Sardor aka, to'xtang. Iflos. Harom. Hammayam tanlamaydigan erkaklardan emas. Xudoga so'nim garotchi. O'zi og'ir demay qaytib keldi. Aldaysan-ku Sardor deydi. Unday qilma deydi. Kamera o'chgandan keyin o'zligi bilishganmi? Nagli bo'lib ketdi, hamma yoq. Kamera ko'rsatmabdi. Albatta, vayn bor edi. Chimildiq dadasi chimildiqqa o'g'limizni o'rniga skrinda televizor olib qo'ydi o'ynadi. Ko'rganmisiz? Yo'q. Yo'q, torting, stop endi. Endi stop. Topsiz montajga qo'shib oling. Stop. Nima VPN ham kerak emas. Kamera o'chiringlar aytaman. Ya, kesib yuboraman. Alloh, ana videolarni ko'rib bo'lmaganda, VPN bilan qo'yganman. Hech VPN bilan ko'rmagan emas. Shu nima dedi ekanman? Voy! Voy! So'kdi. So'kdi. Sorry buddy. Voy, jag'im chiqqan. So'kdi, voy. Onadan so'kdi, borib. Tan akani onasi ham qolmadi, dadasi ham qolmadi. Shit. Ana onadan so'kdi. Endi adadan so'kdi. Voy. Butun avlodni so'kdi. Yomon bo'ldi lekin. Bale. Boshim og'rib qoldi, borku. Voy, yomon bo'ldi. Voy, qo'li bilan somadi akasini boshiga. Voy. Voy, yomon bo'ldi lekin. Oxirini ko'rsa. Nega? Voy, onasini o'zi. Bolani yomoni yo'q. Og'ir kulishib o'tirdi. Astag'firullah. Zarinaxon, meni seving, iltimos. O'zgarib qolarman balki. O'rtoq siqirdi bola ekanda o'rtoq. Nomiga deb qo'ydi. Bu zarbadan keyin aniq o'zgarasiz deb qo'ydi. Qo'ysangchi Sardor aldaysan-ku deydi. Oxirgi marta shunaqa mazza qilganingizni eslay olasizmi? Yo'q. Kechiga yo'q. Lekin boru, urilsam ham kuch berardim boru shunaqacha. Voy! Kirib ketdi qalqoni. Yo'q, shu. Yana bitta ko'ringlar. Maza qilib yubordim boru o'zimcha. Tormoz yo'q, Meksika deganda. O sakrab qo'yadi ko'rdingizmi? Katta oyoqqa uchib ketdi. O deydi. Voy, lekin mazza qilib yubordi lekin bola. بگو که گل نفرستد. Boshqa mashinaga chiqib o'tib qoldi. Ana mashinani shofir mut deb anaqa. Gayni olib ketishadi. بگو که گل نفرست. Zilli o'tib ketdi-da. Voy. Qanaqa o'ladi endi bu yerda? Ha? Bitta qo'yib oladi. 8 chos. Shundoq to'g'rilab turib, pox bo'ldi. Oxirini ko'rmadim lekin men. Boshqa tamoy. Qaytaring jazingni. Boshqa tamoy. Voy. O'g'risini mana qo'ydi ko'rdi. Ko'rmadim. Boshqatdan ko'rmaydi. Mana qo'ydi. Shu bilan Yo'q, gapiring, nima gapiring. Charchamanglar akalar xullas. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yo'q. Kommentariyada o'zinglarning fikringlarni bildirib yozib qo'yinglar, tugatdik. Videoni tugatdik. Charchamanglar. Sog' bo'linglar. Kommentni bosib.